55 mingga 8,5 sotixli hovlini sotuvga chiqaryapmiz desam, ishonasizmi? Siz to'g'ri eshitdingiz. Bu boshlang'ich to'lov emas, рассрочка yoki ipoteka emas. Naqd 55 ming berasiz va kattagina hovlimizni egasi bo'lib olasiz. Bu bizlar darvozaxonamiz, полный навес qilingan. Bu kirish qismi, спокойно ikkita, uchta moshin sig'adi. To'g'rida oshxona qilingan, oshxona отдельный. Bu tarafda esa katta hovli, зеленый zona. Bu hovlimizda bemalol dacha qilsangiz bo'ladi, sababi katta bo'lyapti. O'rtaga basseyn qo'ysangiz, oftob нормально tushyapti. To'g'rida hojatxona, molxona qilingan. Molxonani полный buzib tashlab, ikki qavatli yana bitta uy ko'tarsa bo'ladi. Hovlimiz угловой bo'lgani uchun bu tarafdan yana bitta eshik qo'ysa bo'ladi. Спокойно ikkita oila yashasa bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, fasadlari juda ham chiroyli, eshiklari chiroyli qo'yilgan. Ichkariga kiramiz. Bu yerda bizlarda hol bo'lyapti. Bu tarafda mehmonxona. Bu tarafda yana bitta yotoqxonamiz. Oynasi ham bor. Bu tarafda bolalar yotoqxonasi, oyna qo'yilgan. Bu tarafda баня qilingan, полный kafel bilan. Bu bizlarda ikkinchi mehmonxonamiz. Mehmonxonamiz ham ikkita deraza qilingan. Xonadonimiz sizga yoqgan bo'lsa, bitta layk bosing va pastdagi raqamlarga murojaat qiling.